içinde ben Diyarbakır Diagnostik Klinikası Urolog Şifakarı Emikulu Fertar Abdurrahimovich ben. Urolog Şifakarı bu erkekler ve ayarlarda büyük sidik yolları keserlikleri ve erkeklerde cinsi azalı keserlikleri ile şunları bulmuşum. Şifakar olsun. Bir iş cereyanımızı da, ben rahmetli bir varımızı kendi nima şikoyatlaringiz bor? Hammasini aytinglar. Etlar ko'targanda yuzda qo'limda shlans qolgan, besh oltita diskomfort bo'lyapti. Shuna bilan qiynaldim. Peshob ajratishingizda, peshob ajratishingizda rangi o'zgargan, rangi o'zgarishni sezish boshladingiz. Kamayishni sezish boshladingiz. Shuna bo'ldi. Jinsiy holatlarda, jinsiy holatlarda bu qachondan beri sezish boshladingiz? Bir yarim oy ichida. Bir yarim oy ichida bu holatlar tez-tez qaytalanadimi yoki tez-tez qaytalanmaydimi? Tez-tez qaytalanadi. Hozir keling, ko'rikdan boshlaymiz. O'tiring. Qo'lingizni bundan cho'zing chiqaring. Hop, bukasiz mana bunda. Tak. Mana başı kolda yüzde sezersiniz. Ayağlayan bir şey mi ayağınız? Ayağlayan bir şey mi? Tak, onun için. Tak, ayağını koyarınızı. Bir ayağını kurtarırsınız tepeye. Anlasana, anlana. Kurtarın, kurtarın, kurtarın. Bir ayağınız da yakışı. Bakın, kolay yok bir ayağını. Az bizden vazifemizde, acil et ulaşımıza gerek bu. Hemen iş işler, tabii. Biz o takdim edemezsiniz. Qariba buyrak sidik chiqarish sistemasiga bog'liqmi yoki boshqa kasalliklar bilan bog'liqmi? Shuning uchun hozir tekshiruv rejasini tuzamiz, o'shanga qarab tekshiruvlarni o'tkazib olamiz. Mana bizda hamma sharoit yaratilgan. Tashxisni qo'yamiz va standart protokollar bo'yicha davo choralarini olib boramiz. Tushunarli. Hozir yozib beraman. Tekshiruvlar olib boramiz. Otlarni qaysi sohalarda sezasiz? Ko'rsating menga. Buyrak sohalarida o'rnatishlarda sezasiz. Hozir ko'ramiz, buyrak sohasi paypasida. Otlar bormi? Mana shu joylarda topdi, ichkaridan. Orqa bel, belni pastisida bor, pastisida. Bu og'riqlaringiz oyoqlarga beradimi pastisida yoki o'sha joyda o'zida? Oyoqlar ham o'zicha og'riq. Oyoqlarda ham sezasiz. Tak, qani menga aylanib turasiz. Endi bu jinsiy old tomonni ko'rib olamiz. Endi oldini shimlarni tushirasiz. Xo'sh, qani. Tak, jinsiy rivojlanishingiz yoshingizga bog'liq. Og'riqlar yo'qmi sohada? Og'riq. Yaxshi. Mana qasiga og'riq yo'qmi? Yo'q, sana og'riq. Tak, yaxshi. Bo'ldi, kiyamiz. Hozir birinchi bizga qiladigan ishimiz umumiy peshob tahlilini qilamiz. Qon tahlili ko'ramiz. Shu yerda ishlash. Shu jarayonni ko'rsatib beradigan mashina kreatinini. Va ultratovush tekshiruvini o'tkazamiz. Shu yerda testi. Marhamat, bizda hamma sharoitlar qilingan. Shu hozir registraturada to'g'rishadi. Tekshiruvlarni o'tib qaytib oldiga kirasiz. Rahmat. Obunachilarimiz mana ko'rib turganingizdek bizda sharoitlar yaratilgan. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Klinikamizda shu urologik savollar, muammolar bo'ladigan bo'lsa, hamma shart-sharoitlar yaratilgan. Tashxislash uchun va davolash standart protokolda asosida olib boriladi.